Assalomu alaykum, hammaga bo'lsin. Yangi kanaldan tayyorlagan Gentra avtomobilimizga tayyor bo'ldi. Bu avtomobilimizga RGB LED effects, 2M bullet M mo'shnisi, ya'ni eng qimmat faralardan bittasi bo'ldi. Ya'ni bu avtomobilimizga M mo'shnin bullet ustunligini qilib berganmiz, 2M LED controller qo'yib berganmiz, ya'ni effektni o'zgaradigan xohlagan funksiyalarni qilsanglar bo'ladi, har xillari bor. Так, bunda effektlarni o'zingizlarning xohishingizga qarab, nastroykasiga qarab to'g'rilab olasizlar. Sezotgan bo'lsangiz, bittasi o'ng, bittasi chapga, naboratga qilsa, ikkala teskari tomonga o'zgaradi. Eng zo'r effektlarda mana mana shu effekt bo'yapti. Yani effekti. Bu yerda bridge nechta dram effekti bor. Xohlaganingizga qo'yaverasizlar. Keyin любой время yoqmasa o'chirib qo'yasizlar. Kerak bo'lsa просто yoqib qo'yaverasizlar. Keyin eng zo'r tarafi любой rangni tanlab olasizlar, xira qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xira qilib qo'yiladigan ammo turadi. Keyin maksimal darajada ya'ni yaxshi qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu holatda bo'ladi. Mana LED effekti bor. Bu eng hozir trendi bo'lib o'tgan faralardan bo'ldi. Yoritishlarni ham hozir polni obzor qilib o'tamiz. Undan oldin effektlarni bitta ko'rsatib o'tamiz. Faran ichi polni black piano qilingan. Ya'ni bilasizlar, black pianoga bir kun vaqt ketib qoladi. Bu yerda kraskasi qotmaguncha yig'ib bo'lmaydi. Hozir yaqindan yana ko'rsatishga harakat qilaman. Bu konkretni girlyanda bo'yapti. Ko'pincha ko'pchilik yengillik xohlaydi. Bitta rang qilib qo'yishadi. Misol uchun o'sha rangni qosim olib kelishadi. Mana unisini ham qoldirsa bo'ladi. Qizili, ko'ki, keyin yashil, fioletli, shu xohlagan rangingiz bor. Ikki zo'r fikshkasi, shu yana aytib o'taman, xirlashtirsanglar ham bo'ladi. Xirlashtirib, ya'ni maksimal darajada yaxshilashtiramiz. Endi buni qolgan funksiyalari bor, misol uchun LED effektlari, har xil effektlar bor. O'zingizga yoqqanini qoldirsanglar bo'ladi. Keyin yana zo'r fikshkasidan bittasi tezlashtirsanglar ham, sekinlashtirsanglar ham bo'ladi. Bu hammasi bitta dona pultdan bajariladi. Xohlagan rangingizga qo'yasizlar, keyin xohlagan effektingizni qoldirasizlar. Mana bunday ko'rinishi. Sorcha jajonga tegsa, bitta rangni to'xtatib qo'yaverasiz. U muammo tug'dirmaydi. Ya'ni ertaga zerki qolmasligi uchun, ya'ni misol uchun olamda rang qilsam bo'larkan degan ko'pincha e'tirozni ko'rib qolamiz, eshitamiz. O'shaning uchun bitta effektni qilamiz. Mana bu effektda ham vobshe zo'r effekt hisoblanadi. Bular bilasizlar, boshida bir anaqalardan chiqardi buni. Abshifkalardan chiqardi. Endi faranchiga ham o'tib ketdi. Yaqinda vobshe yana zo'r yangiliklarimiz bor. Bularni qilib ko'rsamiz. Xo'p, endi buni yorish bilan ham tanishtirib o'tamiz. Bilishing yo'q. Так, bilishingizni eng mo'shnin bilet o'z yorishidan bilan o'tgan bo'lsa kerak, obzori juda katta bo'ladi. Effekti vobshe zo'r bo'ladi. Xo'sh, mana mana ulardan ko'rsatamiz. Bu okela yo'lda yuradigan okela uchun kerak bo'ladi. Ya'ni uzoq yo'l yursanglar qimmat bilet stoy. Agar shahar ichida bo'lsa shart emas, lekin zo'r bo'lishi. Dalini yoqqa. Dalisi. Yer yani yakki. Ko'zoqlarni degan okellarimiz uchun ko'rasiz, Nexus'chi Bankerdan. Daje Bakuga ham yetib borayotgani yo'q. Yarki stoy shuni bilib o'tgan bo'lsa kerak, ko'rib o'tgan bo'lsa ham kerak, uje ta'kidlab o'tish shart emas. Xo'sh, bu nima sababdan ko'zoqlarda bilasizlar, tepaliqga pastga tushib chiqayotganingizda muammo tug'dirishi mumkin. Так, mana bu yo'qchi. Xo'sh, agar kimga biletlar kerak bo'lsa, agar mashinalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, xudo xolis chiroyli ustunlik qilib beramiz. Hamma ma'lumotlar telefon orqali bo'ladi bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat, videolarni kuzatib boringlar, xudo xolis yangilik qilishdan to'xtamaymiz. Ertaga bitta zo'r bitta bilet kelgan. Endi yoritish munchalik emas, lekin effekti bor, ya'ni sariq, sarg'imtir, ko'kimtir qilish imkoniyati bo'ladi cheriz telefon orqali. Xo'sh, e'tiboringiz uchun rahmat, videolarni kuzatib boringlar, xudo xolis yangilik qilishdan to'xtamaymiz.